Aka-ukalar, mana bu ikkinchisi, tomosha qilinglar. O'sha bekorchi bo'lgan hamtanalarda. Mana jonivorlar bugungi holati. Mana jo'ja. Voy joningdan. Aka-ukalar, bu Hasan Husanlar, bu birinchisi. Bekorchi qilib tashalgan jo'jalar. Hozirgi holati aka-ukalar. Bu jo'jalarni qaranglar aka-ukalar. Mana kalli. Xudo xolasa bular 4 kilo 700 bo'lib o'ynaydi. 4 kilo 600, 4 kilo 700 bo'lib. Mana jo'ja. Aka-ukalar, jo'jani tomosha qilib ham maza qilinglar. 4,5 kiloda. Aka-ukalar, haqiqiy ikki yonga o'raydi aka-ukalar. Voy joning sog' bo'lsin. Tana aralash yomon ishlatadi bu krasavchik. Tomosha qilib maza qilinglar, martni bola jo'ja. Aka-ukalar, jo'jani tomosha qilib ham maza qilinglar. Aprelda 15-sida chiqqan aka-ukalar. Xudo xolasa 5 kiloda bo'ladi. Hali oq dumlarda uchadi. Mana jonivor, o'ta kampar, o'ta toza chiqib olgan jonivor. Tomosha qilib ham maza qildim bu jo'jani aka-ukalar. Krasavchik. Mana jo'ja aka-ukalar, jo'ja jo'ja deyishadi. Mana aka-ukalar, mana nima deyapti jo'ja. Tomosha qilib ham bir maza qilinglar. O'sha badanchilarimdan aka-ukalar, omma yoshi yosh, 10-aprel. Xudo xolasa bu ham 4 kilo 800 bo'lib, formasini ham qaranglar jo'jani. Voy joningdan, krasavchik. Mana jo'jalar aka-ukalar. Voy joningdan, krasavchik. Hali tika turganga birovlar hali aka-ukalar, hali ko'r badanchi, bitta tomosha qilib qo'yinglar jo'jani aka-ukalar. Xudo xolasa ko'zi sal 30% ko'ryapti narigi soni. Hozir men ko'rib ham beraman mana. Jonivor formasini tomosha qilinglar. Bu 5 kilo, 5 kilo 200 bo'lib o'ynaydi. Mana jo'ja. Haqiqiy musaffo jo'jada aka-ukalar. Bu jo'jani qarang, formasini ham qochirib qo'yadi, ey jonivor. Turib ham aka-ukalar, mana jo'ja. Hozir men sizlarga nari ko'zini ham ko'rsatib beraman. Mana aka-ukalar. 30% ko'ryapti lekin mana. Mana aka-ukalar jo'ja. Yerga tashlab ham ko'rsatib beray. Jo'jani qarang. Ay joningizdan, jo'jag'ingizdan. Ay joning sog' bo'lsin, mujik. Tomosha qilib maza qilinglar aka-ukalar. Kosa yoshiga to'lib o'tdi aka-ukalar, haqiqiy nokautchi. Mana jonivor. Xudo xolasa bu cho'ja qilib o'ynasak o'ynaydigan narsada. Tiqlankisi beraman aka-ukalar. Voy jonivor. Tomosha qilib ham maza qilinglar. To'nini, aka-ukalar formasini. Bu hali Pramoy Koreyani o'g'li aka-ukalar, tomosha qilinglar aka-ukalar jonivor. Biriga bir bo'lib quyma chiqqan. Mana jonivor aka-ukalar. Mana pilotga o'sha Pramoy Koreyani o'g'li. Tomosha qilinglar aka-ukalar zo'r. Voy joningiz. Mana aka-ukalar